Asla merakım. Adım Nurlay, ben de yapım kızı şu çocuğu da beyazlayım. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Aziz qirg'iz tug'andarimiz, yaxshimisizlar? Biz hozir Jallobod rayon Karavon shahriga keldik. Karavon shahridamiz. Bu akamiz ismlari Rustamjon aka, 45 yoshdalar. Bu 5ta farzandlari. Akamiz jigar sirrozi bilan xastalanmoqda. Akamizni hozir operatsiyadan boshqa narsa nima qilmasa bo'lmaydigan. Bu ukasi Ulug'bek akamiz. Ulug'bek akamiz jigarini 70%ini akamizga beramiz deb turibdi. Kelinglar, aziz dindoshlarimiz. Hindistonga gaplashgan 30 ming dollar deyapti. Hozir 18 ming dollar pul yig'ishgan. Ya'ni 12 ming dollar pul kerak. Shu akamizga qo'lingizdan kelgancha o'zingizlarning hissalaringizni qo'shinglar. Shu farzandlar yetimlik qolib ketmasligiga, otasiz qolib ketmasligiga siz sababchi bo'ling. Operatsiyaga tezlashtirmasak akamizning holati juda chatoq. O'zi ozib ketgan holatni ko'ryapsiz. Mazza og'rig'i, qiyinchilik bo'lyapti. Kelinglar aziz dindoshlar, qo'lingizdan kelgancha shu farzandlarimizni otasi bilan birga bo'lishdik. Farzandlarini o'zi turmushga berib, o'g'il uylashtirish uchun shu akamizga qo'lingizdan kelgancha o'zingizlarning hissalaringizni qo'shinglar. M-bank raqamlarini qo'yib qo'yamiz, katta raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Keyin aziz dindoshlar, pulimim yo'q degan insonlar ushbu videoni keng tarqalishida o'zingizning hissangizni qo'shing. Siz orqali kimdir shularga homiylik bo'lsa, savob ajriga siz ham sherik bo'lasizlar. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Aziz do'stlar, men dadam yashpun qizi shu yo'lda beshlaymi? Alloh razı olsun. Alloh razı olsun.